Bugun biz jamoamiz bilan Akadem Consulting xizmatlari uchun 2 million so'mgacha bo'lgan vaucherlarni so'rovnomalar orqali taqdim etmoqchimiz. Qani, ketdik. Kim mumkin? Yo'q. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Bir minutga mumkinmi sizlarni? Nechinchi kurssiz? Uchinchi kurs. Nechinchi kurssizlar? Ama nima qilyapti bu? Ye ye ye. Ye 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 ye. Birinchi kurs. Birinchi. Kurs o'qiyman. Ikkinchi kurs. Birinchi kurs. To'rtinchi sinf. Birinchi kurs. Uch. Uchinchi kurs. Uch. Uchinchi kurs. Birinchi kurs. Bir minutga mumkinmi? Uzr, uzr, hayajonlanib ketdim. Magistraturani chetda o'qish niyatingiz bormi? Albatta. Yo'q. Ha, bor. Ha, taklif bor. Xo'p, qaysi davlatda? Turkiyada. Bilemedim bor. Va hozircha Yaponiyaga ketish niyatim bor. Angliya. Turkiya. Xudo. Turkiyada. Turkiya. Germaniyada. Germaniyada. Qaysi davlatda o'qimoqchisizlar? Qaysi soha bo'yicha? Yurisprudensiya sohasi bo'yicha. Moliya. Moliya bo'yicha. Va moliyaviy texnologiyalar. Filologiya va o'zbek tillarini o'qish. Filologiya. Filologiya. Tarix sohasi. Sizga hozir konsaltingimizda nomidan 2 millionlik vaucher beraman. Siz bemalol mana shu vaucher orqali foydalanib, konsaltingimiz orqali ketsangiz bo'ladi. Siz Instagramdan ham bemalol kuzatishingiz mumkin. Bizada katta скидка lar ketadi. Biz bemalol sizlarni yubora olamiz chet elga. Adminga telefon qilib yoki QR kod orqali skanerlab biz bilan bog'lansangiz bo'ladi. Instagramdan ham kuzating bizani. Bizni kuzatishda davom eting. Keyingi so'rovnomalarimiz aynan siz bilan bo'lishi mumkin.